Ha, shogird nima bo'ldi? Ustoz qarang, zo'r cho'p olganman, shuncha jiklar olganman, yaxshi plyonka olganman, zo'r kachishka olganman, lekin baliq urmayapti. Shogird, birinchi xatoing. Provodkani e'tiborsiz qilasan. Shoshilasan, o'shani hisobiga senda provodka yaxshi chiqmaydi. Keyin xafa bo'lasan balchimon. Ikkinchi xatoing. O'zing sezmagan toshni otasan, birovlarga qarab. Birov 16 otadi, birov 12 otadi. Sana shularga taqat qilishga harakat qilasan. Undoq qilma hech qachon. O'zing sezgan toshni och. Agar toshni sezmasang, provodkang nolga teng. Uchinchi xatoing, jiglar, silikon primankalarni alishtirib ochish kerak. O'shani to'g'ri tanlov qilish maqsadga bog'liq. To'rtinchi xatoing shogird. To'rtinchi xatoing kelgan joyingda pozitsiya tanlash. Pozitsiya ikki xil bo'ladi. Yoki bo'lmasam chuqurdan turib yuzaga otish yoki yuzadan turib chuqurga otish. O'sha pozitsiyalar vaqtga qarab va vaziyatga qarab o'zgaradi. O'shani to'g'ri tanlamasligim bu to'rtinchi xatoing shogird. Bu meni orqali obunachilarimiz savol berganda bo'lib qolyapti-da sizga hozir. Tushundim. 5-xatoyim mana bu 4ta xatoga e'tibor bermaganligim. Xudo xolasa, keyingi videolarimizda sizlarga nima qiziq? Provodga qiziqmi? Pozitsiya tanlash qiziqmi? Exolot bilan, exolotsiz. Sizlarga qaysi mavzu qiziq bo'lsa, shuni ko'proq kommentariyada yozsanglar, o'shanga qarab xudo xolasa keyingi safargi videomiz o'shani chuqurroq bir aytib o'tishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Rahmat, baxtli bo'linglar.